Xayrullo Umarov degan birodarimiz. Assalomu alaykum domla. Mushkul kusho haqida nima deysiz? Nima? Isiriqdan foydalanishgacha debdilar. Mushkul kusho yo'q, shar'iy nuqtai nazardan bunaqa gap yo'q. Isiriqdan foydalansa bo'ladi. Uni ilohiy bir narsa ma'nosida emas, tibbiy narsa ma'nosida. Uyingizda mikroblarni o'ldirish uchun isiriq tutasangiz bo'ladi. Qaynatib suvdan tomoq shayisangiz ham bo'ladi. وانتشت روحي